Mana, assalomu alaykum, obunachilar. XL ishqibozlar uchun. 23, mana balon holatlari. Terror разрешение si bormi? Bor. Terror разрешение si bor ekan. Mana. 20 000 kilometr yurgan. Краска si qanaqa, aka, buni? Top toza, o'g'lim. Краска si toza ekan. Ponni шумка qilingan shekilli, ko'mishni. Bilinibdi. Краска si toza edi-da. Ha, toza. Narxichi? Narxi 27 ming. 27 ming dollarga yechtirib beriladi. Variant barter bormi? Barter bor, ha. Qanaqa mashinaga? Jemga. GMga. Generalniy chiqadimi? Bo'laveradi, amanat. Generalniy chiqadi. Telefon nomerchi? Nechi edi? 91lik. 91 365 365 44. 44 44 raqamlariga murojaat qilyapsiz. Mashina qayerga? Sheyki. Mana shu Namangan Shahar. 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 Ha. Trekker ishqibozlar uchun 21 Xitoy persi ekan. Mana bola holatlari. Temirlar разрешение si bormi? Temirlar разрешение. Qochishgami? Ya, qochishga ekan. 53 000 kilometr urgan mana. Xitoy persi. Mana orqa bagajlari. Bo'ldik. Narx qancha, aka, buni? Ha? Narx qancha? Narxi toy bola. 17 ming. 7 ming dollar kelishsa beriladi. Endi. Chicha. 52 000 kilometr yurgan. Краска si toza. Toza. Variant barter bormi? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqd pul. Generalniy chiqadimi? Любой dokument bo'ladi. Xohlagan dokument bo'ladi. Buni yil nechi? 17. 2007-yil Gentra. Краска sichi? Mana disk keladi. Balon holatlari. Bitta orkasida bor. Пробег ichi buni? Mana mexanika, uyutdi, multirol. Multirol aytilgandek. Чехол, poliladi. Boshqa disk keladi. 10 partiya. 100 kilometr gaz. Pol holatlari mana. 2007. Yurgan qancha, aka, buni? Yana O'zbekistonda chiqarish boshlab yaxshi ketgan. Aka, yurgan qancha mana Gentrani? Ha? 86 ming kilometr yurgan. Boshda zo'r. Narxichi? Topgan, anaqa cho'tgan yaqinda beruvdi. Narxi 8900 bo'lishi. 8900 dollar bo'lishi 2007-yil. Metan gazlari bor. Listali metan gazlar ko'rsatildi. Diska qo'yilgan. Boshqacha diskka qo'yilgan. Volkswagen mashinasi bor ekan. Multirol. 1987 yilda. Minggina odamga uyda turibdi ekan. Kosonsoyda. Mana Bunga variant bormi? Bunga variant Subsidiya bormi? sotiladi yoki Onlayn yili yangiroq 100 ming so'm qo'ying. Cobalt yoki Damaslarga barter Variant qilinadi. bormi bunga, aka? Mana Gentranga variant bor. Грузовой, Ha, variantga farq qiladi. Ha, puli farq qiladi. Keyflari bor. Barterchi? Gazga ruxsati bor. Barter o'zida 3 bor. tonnaga kelib yoraveradi. Generalni chiqadimi? Germanskiy mashina. Generalni beriladi. Keladi. Yil nechi buni? Zudlik bilan sotiladi yoki kelishilgan holatda Toy bo'ladi endi. Cobalt 2021. Damaslarga barter qilinadi. Toy bo'ladi endi. 2021 mana yili? Bir aloqa. 2020 toy 1 5. 2020 15 turbo. Bola holatlari. Tezroq разрешение si bormi buni ham? Jalilov Halimboy aka. Bor ekan. Qassob. Tug'ilgan kuningiz bilan hamkasblaringiz chin Mana. yurakdan tabriklaydilar. 100 yoshlarga kiravering Mana aka. oldi. Hech Salon qachon holatlari. og'rimang, Panoramasi kasal bor bo'lmang. buni ham 1.5 To'rt muchalingiz sog' bo'lsin. Butun hamkasblaringiz nomidan tabriklashyapti. Bagaj holatlari. 100 yoshlarga yurgan. 21 5 turba yurgan qancha? Toy, ag'dan yurmay. 62 63 ming kilometr yurgan. Volkswagen bor ekan akalar, Volkswagen. Kraskasichi. 82 Germanskiy. Bortli, kentli, gazga ruxsati bor. Kraskasichi. Juftlik bilan sotiladi yoki Ikkita kelishilgan holatda qaysi? Kirlo ishi. yangiroq Bormi? Polo Damaslarga barter Mana shu qilinadi. kirlo, Buni yangiroq bo'lishi. ani mana eshikda bor. Kelinglar akalar. Narx qancha? Bugun sotmasam bugun ketmayman deyapti. Kelinglar. Kutib turibdi. Narx qancha uka buni? 19 ming dollar kelishtirib beriladi. Rahmatlari yo'q-a? Variant barter bor bunga. Faqat naqdga. Faqat naqdmi bu? Faqat naqd. Generalni chiqadimi? Yo'q. Оформлен ekan bu. Yil nechi buni? Ya bo'ldi uka, o'zi so'kib beraman. Telefon Bo'ldi nomer. toy. Telefon nomer. 97 lik. 97 lik. 77. 174 70 77 raqamlarga murojaat qilaverasiz. Nexia To'lovzorlig'ini so'raganlar uchun 2016 yil Mexanik. konteyner, ABS, Gazlari bu. metan gaz. Kobalt diska bola holatlari. 2016 yil. Ikkinchi pozitsiya mana. Salon holatlari. Ivan Ishimov uxlab uxlab keldi, bo'lsa uxlabsizlar neylami? Qachon chiqdi? Kraskasi qanaqa uka buni? Mana metan gazi bor. Kraskasi qanaqa uka buni? Mexanika. Kraskasi. Kraska toza. Kraskasi toza, yurganchi? Yurgan 192 ming. 192 ming yurgan. Pulichi? Bular 6900. 6900 dollar kelishdi beriladi. Sizni подписчик laringiz kelsa, sizga ozonroq qilib beradi. Ha. Variant barter bormi? Barter bor, naqdga sotiladi. Barter qanaqa mashinaga? Nexia 3, Gentra, Jemga ekan. Cobalt. Jemga ekanda. Generalni chiqadimi? Оформить. Оформление. Qaysi mashinasi? Namangan shahrining mashinasi. Telefon nomer 50 50 700 700 12 22. 12 22 50 Michel. Yangi avtomatning tekshirganlar uchun mana. 2022 yil Merc fara yurgani qancha uka buni? Yurgani 35 ming kilometr yurgan. Merc rol, davlat shina, mentor, xrom detalli. Xrom detalli. Avtomat коробка, Merc deflektor. Kobalt diska. Benzindami uka mashina? Benzinda yurgan mashina. Qani ko'ramichi? Benzinda yurgan mashina ekan. Генеральный chiqadimi uka? Chiqadi. Генеральный chiqar ekan. Variant barter bormi? Bor. Variant barter. Variant qanchagacha? Ha? Variant qanchagacha? 5 ta 5 ta. Qancha pul borga? 5 ming to'ldi. 5 ming to'rt pul borga 5 to'rgacha. Narxi 10 ming kam bor dina. 10 ming dollar kelishtirib beriladi. Генеральный chiqadimi? Chiqadi dedim, ukam. Chiqadi. Yil nechi buni? Buni. 12,5. Yili. 25. Qancha bor? Yurgan qancha uka buni? Yurgan qancha uka buni? 25. 25 yurganchi? 6000. 6000 kilometr yurgan. Mana balon holatlari, midnight. Tayyormi aka bu? Mana tayyor, metan gezi yo'q, xolos mana 6000. 6000 kilometr yurgan. Obunachilarga 12 400 qilib beramiz. 12 400 dollarga beriladi. Qanday gazi ham bormidi? Variant bungacha. Kobaltga. Uch qo'rchasi. Qaysi jiyan? Maninga variant qanchagacha? Variant. Ha, Variant emas, naqd ketadi. Faqat naqd bo'l bu. Mineralni chiqadi bunga? Chiqaradi. Mineralni berilarka. Pulichi 12 400 yilda. Telefon nomeri aytingmi? 94. 94 97 374 26. 374 26 26 raqamlariga aloqaga chiqaverasiz. Mushta qaysi mana? Namangan shahar 3 10 Nexia 3. Nexia 3.